issiq kunlarda tovuqdan tayyorlangan taomlarga talab ko'payadi shu sababli bugun sizlar bilan tovuq filesidan rulet tayyorlaymiz tovuq filesini ikki bo'lakka bo'lib olib ustidan stretch tortamiz va oshxona bolg'achasi yordamida yumshoq qilib ikki tomonlama urib olamiz ichidagi nachinkasi uchun qiymaga tuz va paprika solib yaxshilab aralashtiramiz va tovuq bo'laklariga yarasha qiymani ham shuncha bo'lakka bo'lib olamiz mayonez yoki smetanaga garchitsa solib aralashtirib olamiz va tovuq filesini ustidan surib uni ustidan qiyma bo'lagini yoyib chiqamiz va orasiga pishloq va saryog' solib rulet shaklida o'rab olamiz tayyor bo'lgan ruletlarni birinchi bo'lib unga keyin atalangan tuxumga va oxirida esa suxari panirovkaga botirib olib duxovka idishiga terib chiqamiz va ustidan ochilib ketmasligi uchun kichkina cho'pchalar tiqib qo'yamiz ana endi ruletlarimizni bir necha soniyada yuqori darajada qiziydigan goodvell pechkalariga yuboramiz сочный ruletlarimiz tayyor bo'ldi bizaga esa يقوم لي